Erkak kishi degani birinchi oilasini zo'r qilib qo'yadi-da, keyin ko'chaga chiqib 5 million, 10 million xarajat qiladi. Havoyam isib ketdi, o'rtoq, manga qara. Bugun choyxona mana yaramaydi. Lochin firmasiga go'sht mahsulotlaringdan qilib ber, stolga qo'ymoqchiman. Bo'ldi, o'rtoq, o'tirib tur. Men чётко qilib beraman, xo'p? O'rtoq, yig'ib oldim hammasini. Qara, mana butun O'zbekistonda trend bo'layotgan ziraligindan ham qo'shganmisan? Shu esdan chiqib qolibdi. Ikkita ovor o'shindan. Bo'ldi, o'rtoq, saniki. Manga qara, kech payt yana uyingga kirolmagin, xotiningdan ruxsat so'rab chiqasan-ku san choyxonaga. Boraverib o'taman o'zim. Kutaman. Xo'p. Manga qara, choyxonaga kelib tursang bo'lmaydimi, tavba qildim. Pul topib endi unaqa ja o'zidan ketib qolish kerak emas. Tovutingni mana biza ko'taramiz. Esingdan chiqarmagin. Ya, Sardor ham kelibdi. Salla kirib turlaring. Ustingga nima нормально narsa kiyib olsang bo'lmaydimi? Firmani Damasini haydab keldingmi, tavba qildim. Bo'la tez tez ana tushuncha bolalar kutib o'tiribdi. Alohida telefon qilib chaqirish kerakmi sani choyxonaga? Yur. Ey, o'g'il bola, erkak kishi degani birinchi oilasini zo'r qilib qo'yadi-da, keyin ko'chaga chiqib 5 million, 10 million xarajat qiladi. San mana bu yerda bolalarni oldida очко ishlayman deb yuribsan, lekin u yoqda ayoling do'konga kelib, Assalomu alaykum. Man bu sosiskez bilan 1 litr yog'ingizni qarzga berib tura olasizmi? Sal erkak bo'lgan. Shunaqa erkaklarimiz ko'payib ketdi. Kommentariyada fikrlar qoldirsanglar juda ham xursand bo'lardim. O'rtoqlar, sizlar uchun Lochin kalbasa mahsulotlarini reklama qildi. Bemalol, xudo xolasa, 12 viloyatdan ishlaydigan biznesmenlar bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz. Birinchi qo'ldan o'zinglar xarid qilsanglar bo'ladi. Rahmat, telefon qilishlarni kutamiz.